2021 yilgi jamhur raislik saylovlarida g'alaba qozongan ibrohim raisi iron jamhur raisi bo'ldi oltmish uch yoshli sobiq adliya tizimi rahbari an'anador ruhoniy deb ta'riflangan u o'zini chetlashtirilgan sinflar himoyachisi va idoriy fasodga qarshi kurashchi deb tamsil etgan raisi jamoat tartibini haddan ziyod qattiq qo'llik bilan bo'lsa ham asrab turish tarafdori edi ibrohim raisi bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yildagi islomiy inqilobdan ko'p o'tmay tehronga yaqin karat shahriga davlat qoralovchisi etib tayinlandi o'shanda uning yoshi yigirmadan endi o'tgan edi u o'ttiz yildan ziyod mahkama tizimida faoliyat yuritdi bir ming to'qqiz yuz sakson yildan bir ming to'qqiz yuz to'qson yilgacha tehron shahri bosh qarolovchisi ikki ming to'rtinchi yilgacha adliya raisi o'rinbosari ikki ming o'n to'rtinchi yildan esa eron bosh qarolovchisi lavozimlarini egalladi raisini bir ming to'qqizyuz saksoninchi yillardagi erondagi siyosiy tutqunlarni ommaviy qatllarda ishtirok etishda ayblab kelishgan uning o'zi bu ayblovlarni qayta qayta rad etgan ikki ming o'n to'qqizinchi yili u mahkama tizimi raisi bo'ldi u ikki ming to'qqizinchi yili muhammad ahmadinijodning bahsli qayta saylanish ortidan yuzaga kelgan yashil harakat norozilik namoyishlarining qattiq bostirilishini qo'llab quvvatlagan uch yil oldin raisi hokimiyat tepasiga kelganidan keyin <tokly -turi> eron <interaction> yuroniemni <tot> qurol yasash darajasigacha to'yintirishni boshladi raisining jamhur raisligi davrida mahso hamini o'limi bois norozilik namoyishlari kuzatildi <tot> ro'molni <-tori> tuzuk o'ramading deb 2022 ming yigirma ikkinchi yil septembarida hepsga olingan va hayotdan ko'z yumgan qiz mahsoning o'limi butun iron bo'ylab yirik norozilik namoyishlari bo'ldi <tot -tori> polis bu namoyishlarni zo'ravonlik bilan bostirdi o'limidan oldin ayrim kuzatuvchilar ibrohim raisi iron oliy ruhoniy rahbari oyotullo ali xomanayining ehtimoli vorisi sifatida ko'rayotgan edilar